bonusiga 1,5 mingga ham chiqarib beraman. 1,5 ming dollarga. 1,5 ming dollarga chiqadi mana shu mashina. 2023 Gentramiz aka. Ye, aksiya bag'dami? Yurtdoshlarga mana vobshe katta, xudo xolasa. Mana hozir ko'rdik, Rahmon akami. Yodgorjon Mirzajonov bilan birgalikda mana xudo xolasa, inshaalloh, xudo xolasa proyektlarni ko'rib juda ham xursand. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun 8300 deb o'tirmaymiz. Video chiqara olmay qoldi ko'pchiligi meni videolarimdan keyin, ha? Aha. 6,5 ming dollar olib ketaversinlar. Onasi halol. Men aytdim-ku. Kirasan. Hurmatli obunachilar, Toshkentdamiz dal debda. Lider Auto City'ga kelganmiz. Hozirgi momentda sizlarga avtokredit haqida ma'lumotlar beramiz. Sumovoy haqida balkim dollarlar ochilib qolgan bo'lsa, dollarlar haqida ham ma'lumot berib o'tib ketamiz. Juda ham qiziq-qiziq xabarlar, ya'ni qiziq-qiziq ma'lumotlar tayyorlab qo'yganman. Video davomida hammasini ko'rishingiz mumkin. Men sizlarga bunaqa qilib beramiz, unaqa qilib beramiz demayman, chunki meni qo'limdan kelmaydi. Hammasi ichkarida hozir Rahmon akam tayyorgarlikni ko'ryapti. Xudo xohlasa bir chiroyli video rolik bo'ladi. Like bosib, kanalga obuna bo'lib ketinglar. Eng qizig'ini aytaman. Labo, Damas, Cobalt, Gentra, yundan tashqari trekkerlarimiz, Monza'larimiz, Nexia 3, Lacetti, xullas hammasidan bor akalar. Xohlasangiz Nexia 3, xohlasangiz Sparkgacha bor. Bugun Damas'ni, Labo'ni, E-Plus trekkerni, undan tashqari Cobalt narxlarini sindirib tashlayman deyapti. Kerak bo'lsa o'zini narxida ham berib yuboraman deyapti. Buning uchun videoda oxirigacha ko'rsalaring to'liq ma'lumotlarni bilib olasizlar. Bo'lmasa biz ketdik akalar. Like bosib qo'yamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana sizlar bilan yana Rahmonali Mirzayev ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Aziz yurtdoshlar, bugungi videomiz juda ham chiroyli va qiziqarli zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Kuzatib borasizlar. Har doimgidek mana Afsona TV va Lider Auto City kanalimiz mana syomka qilib boryapmiz. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun chiroyli video tayyorlab qo'yibmiz. Inshaalloh, va sizlar kutgan Nina xonim mana yana o'z joyiga qaytdi, jazosini o'tab bo'ldi. To'g'rimi Nina xonim? Endi xudo xolasa Nina xonim postoyanni yonimizda. Inshaalloh, yana 1 yillik shartnoma qildik. 1 yillik chiqayga ketmayman dedi, va'da berdi. Shuning uchun mana bugun yana syomkaga chiqaryapmiz. Erga ham tegmayman dedi, hech kim kerak emas dedi. Shuning uchun mana Nina xonim xudo xolasa buyog'ini birgalikda bosamiz. Aziz yurtdoshlar, shunday. Bugun har doimgidan ham boshqacha video bo'lagan-da aka. Shunday, bugun qiziqarli video bo'ladi. Inshaalloh. Qanday savol-javoblar bo'lsa, ancha-muncha savol-javoblarga tayyorman. Yurtdoshlarimizga foydali va qiziqarli video bo'ladi. Bonuslarimiz yana davom etadi. Aziz yurtdoshlar, bonuslar ham bor. Bor, bonuslarimiz bor. Xo'p, aka, kommentariyalarda eshitib qolyapmiz, yozib qo'yishyapti. Rahmonali aka faqat dollarlarda skidka qilib berardi, Somovoyda ham qilib berarlarmikan degan gap so'zlar ham bo'lyapti. Somovoyda skidka qilib beramiz aka. Haqiqat kerak bo'ladigan bo'lsa, men necha kun bo'ldi mana syomkaga chiqqanim yo'q. Bolalar qo'ymaganligi uchun, to'g'risi chiqing chiqing aka degani uchun chiqyapman. Umuman o'zi chiqish meni xohishim yo'q edi. Bu narsa bo'yicha sababi valyutni avtokreditimiz juda ham xalqqa arzon, juda ham zo'r, ma'qul edi, zo'r edi. Albatta. Endi avtokredit valyutni to'xtatildi. Noilojlikdan endi shu Sumovoyni aytib chiqishga majburmiz. Har doimgidek aytib o'tganimdek, aziz yurtdoshlar, men shu narsani aytishim kerak. Sumovoyni foizi 27.9% tashkil qiladi, yillik foizi. Qayerdadir 14%, 20%, 18% desa yolg'on. Ishonmanglar, bo'lmagan gap. 27.9% Sumovoy foiz yillik stavkasi. Xo'p. Boshlab yuboramizmi sizlarga bu? Ha, endi to'g'risi Sumovoyda foizi endi iloji yo'q. Boshqa shu avtokredit olaman degan odamlarga majbur aytishimiz kerak. Bu majburiy emas. Avtokredit xohlovchilar uchun. Baribir mendan bo'lmasa ham qayerdandir borib olishadi. Albatta. Shu narsani men borini bor, to'g'risini to'g'ri aytishim kerak. Avtokredit qanday odamlarga kerak? Biznesi bor yoki bo'lmasam topib turgan puli 2-3 ta oilada odam topib turgan odamlar olsa bo'ladi.
Lekin tavakkaliga qiziqib turib, avtomashina olaman, bir qiziqdim, tavakkaliga bir ish qilib ko'rarman degan odamlarga maslahat bermayman avtokreditda. To'g'rimi? Bir kishiga qiyin demoqchi. Ha, bir kishi uchun qiyin avtokredit, chunki oylik to'lovi ham ot kallasiday bo'lib yotibdi. Ilojimiz yo'q. Mana shu narsani biz hozir aytib o'tamiz. Bu majburiy emas. Ochiqcha gap. Iltimos qilib qolgan bo'lardik. Mabodo mana shu Center Bankdagilar ko'rib qolsa yo bank boshliqlari ko'rib qolsa yurtdoshlar uchun raz yurtdoshlarda shu avtokreditga ehtiyoji bormi? Qo'ldan kelguncha arzonroq qilib foizlarini tushirib berishlarini iltimos qilib qolgan bo'lardik. O'zi men ham to'g'risini aytsam, mana shu yilda oxirigacha o'zim bu yerda ish faoliyatimni olib boraman, yilda oxiridan keyin o'ylab ko'raman. O'ylab ko'rasiz. Yo, olib boraman yoki bitta odam qo'yib qo'yamiz. O'sha odamni o'zi ish faoliyatida davom ettirib ketadi. Tark etasizmi endi shunda? Menmi? Boshqa bizneslar qilaman, boshqa ishlarim bor, do'konlarim bor, boshqa narsalarim bor. Bir ishlagan taqdirda ham boshqa bolalar bo'ladi. Shularga qoldiraman. Endi inshaalloh uyaltirmay ishlaydilar degan umiddaman. Endi baribir sizda istab keladigan insonlar ham juda ham ko'pda aka. Shu dekabr oyigacha o'ylab ko'raman. Dekabr oyigacha aniq emas ekanda. Aniq emas. Yo, qolaman yo boshqa bizneslarimga o'tib ketamanda buni. Chunki avtokreditchilarda ko'pchiligi 70-80% bir xil ishlaydi. Bir xil to'p. Endi to'g'risi 10% bir to'g'ri ishlaydigan bo'lmasa, qolgan 90-80% avtokreditda har xil ishlaydi. O'sha uchun men charchadim bu narsalardan. Ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam. Xo'sh, Monza avtomashinasi. Bu avtomashinamiz 11 000 km yurgan. Naqd pulga bo'ladigan bo'lsa, $17,700 beriladi. 2023. Shunday, naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 2023, 11 000 km yurgan oq sveti. Oq sveti kam bo'lganligi uchun ozgina qimmatroq bu avtomashinalar, Monzalar. O bosh to'lovi $4,600 bilan chiqadi. Monza 11 000 km yurgan, 100% radnoy. Oylik to'lov 7 million so'm, 7 million 90 000 so'mda tashkil qiladi 5 yilga. 5 yilga oylik to'lov. Shunday. Endi mana shu agar valyutinda bo'lganda $350 chiqardi-da. Oyiga. Oyiga. Mana ba'zi odamlar valyutni boshda valyutini maqtab chiqdilar-da. Men bir narsaga hayronman. Men valyutni arzon bo'lganligi uchun aytdim. Sumovoy emas, to'g'risi qimmat. Qimmat edi, to'g'ri. Uni hamma ham biladi, lekin ba'zi insonlarni ko'ryapmiz, valyutni yopilgani yaxshi bo'ldi, iloji yo'qligidan endi yana sumovoyni maqtab chiqyaptilar. Majbur. Majbur emas, ular avtokreditchilar bular. Avtokreditchilar bular nima deydi? Ko'pchiligi, endi hammasi demasam ham 80-90% bular haqiqiy aktyorlar. Aka, qarang, hozir ko'pchilik reklamalarda ketyapti, chaqiryapti-da, kelinglar 13% ga dollarga olib beramiz deb turib chaqirib olib turib, juda ko'pchilik nima deb o'ylaysiz bunaqalarga? Aka, ko'p insonlar chaqirib yuboradi, sumovoy yo'q deydi keyin. Endi gapingizda jon bor. U aytib turganlari rost, ular qanday odamlarga to'g'ri tavsiya berish kerak? O'zini MCG'si bor, firmasi. MCG'si bor odamni o'sha aylanib turgan bo'lish kerak MCG'si. 13% emas, 16% mi, 18%lik kredit u, valyutni kredit. 13% emas. 13%lik yopildi. U MCG'si bor, million-million aylanib turgan, firmasi bor odamlar kam, juda ham. U xalq hamma ham unaqa emas-da. O'shanaqa narsa. Firma nomeri bo'ladi. O'shani aytayapman. Firma nomeri bo'ladi, firmasining nomida bo'ladi. U narsani endi men bir narsa deya olmayman, chunki men u narsa menga kerak ham emas. Qilmaysiz siz uni. Qilmayman ham, chunki odamlar valyutni qani deb kelganda MCG'ingiz bormi yo paloningiz bormi deb turib, ularni u narsasi yo'qligidan foydalanib, men sumovoy kreditni maqtab chiqa olmayman ularga. O'sha uchun men o'zimda borini odamlarda ishi tez bitadigan narsani ayta olaman. Garantiyasi. Garantiyasi bor narsani. Gap yo'q. Demak, bizning kunimiz 2709%lik sumovoy avtokreditga qoldi. O'sha bo'yicha endi aytib chiqamiz. Lekin shu narsani aytishim kerak, valyutni juda ham arzon, juda ham tekin edi. Tekin edi, to'ppa-to'p. O'shani shunday qilib to'g'risini aytaylaydigan mart bo'lish kerak avtokreditchilar. Albatta.
Mana bu mashinamiz esa Gentra'mız. Gentra, bezluk. Hemen asası var fakat lüku yok. Avtomat ekenlik. Avtomat, ABS'yem var, hemen asası var. Kimde böyle mi bu? Bir dona kaldı bu. Nakd pulga 13.900. 13.900. Aylık baş tölovi 3.650 dolar bilan çıkadı. Aylık tölovi 5.631.000 tashkil qiladi. Bu aylık tölovi. Ha, ikkita Gentra'ni pulu bo'ladi 5 yilga. 5 yilda. Ha, aytish kerak uni. Bu majburiy emas. Ochiqcha qilib aytish kerak. Shu narsani ham aytishim, aytib hali ko'p narsani gapiramiz. Qan narxi qanaqa endi buni aka? 13.900 naqd pulga. Naqd pulga. Naqd pulga. Naqd pulga ham beramiz. Farqi yo'q, xolosalar naqd pulga, xolosalar avtokreditga olib ketsinlar. Oylik to'lovi 5.600.000 so'mni tashkil qiladi. Mana akalar, ochiq-oydin, hech narsasini yashirmasdan, yolg'on ishlatmasdan bor narsani aytib o'tib ketilyapti. Bu narsalar nimaga qo'yilgan aka? Bu narsalar bu benzin, polik, to'rt tuyumshoq balon. Hop. Gentra faqat bezluk bilan lyukli. Aha. Gentraga qo'yilgan. Bunga ham bor demak. Bunga ham bor. Avtokreditga olsalar faqat. Chunki avtokreditdan 500-600 dollar pul qoladi. Shuni 300 dollari bonusiga ketsa, 300 dollar non qoladi bitta mashinadan. Naqd pulga qolmaydi. Yo'q. Naqd pulga berilmaydi, naqd pulga foyda yo'q. O'zini narxida beryapsiz ekan o'zi. Shunda, o'zini olingan narxida berib turibmiz. Gentra lyukli, full, bu ham sotilibdi o'sha. Sotilibdi. Şimdi bu avtomashina naqd pulga 15.000 dollar. 15.000. Ha. Endi shu narsani aytib o'tishim kerak, 14.900, 14.800 ga tiqilyotibdi degan insonlarga. Bor, bizda ham bor. Bizda ham bor. Arqada olib qo'yibman, kerak bo'lsa beraman 14.800 dan. Mana shunaqa joyda pitno bor. Ha. Mana bunaqa joyda pitno kraskasi bo'ladi yoki mana bunaqa joyda kraska bo'ladi. Aka qanaqa nol narsa? Trallerga ortguncha, trallerdan tushirguncha qirib, chizib, tushiriladi. Avtomashina salondan olayotganingizda ham tekshirib olinglar. Salondan. Nol probek bo'lsa ham. 10 ta avtomashinadan 3 tasi kraska chiqib turibdi. 10 tadan 3 ta. 10 tadan 3 ta. O'shani 7 tasini olib qolsak, 3 tasini biz boshqa-boshqa joylarga jo'natib turibmiz. U ham olinyapti, lekin boshqa joylarimiz olyapti. Bu salonda sotilmaydi unaqa narsa. Boshqa salonlarda sotiladi. Boshqa salonlarda, boshqa bozorga qo'yib qo'yibmiz misol, indeksga qo'yib qo'yibmiz, boshqa bir 2-3 ta salonlarimiz bor, o'sha yerlarga qo'yib qo'yibmiz. Avtomashina xarid qilganda albatta kilometriga qarab olishdi, o'sha narsani bo'yniga qo'yishdi, unutmaysizlar. To'g'ri aytyapsiz. Avtokreditda sir sinovati juda ham ko'p do'stlar. O'sha uchun to'g'ri maslahat beraman, faqat tamom. Xo'p, Gentra full pozitsiyasi naqd pulga 15.000 dollar. 15.000 dollar. Pitno kraskasi bori 14.800 dollar berib yuboramiz. 200 dollar kamiga berib. 200 dollar kamiga. Xo'p, bu avtomashinamizda bosh to'lovi 3.850 dollar bilan. 3.850 dollar. Oylik to'lovi 6.100.000 so'm, 6.150.000 so'm tashkil qiladi. Oylik to'lovi. Oylik to'lovi. Demak, aziz yurtdoshlar, 3.850 dollarda ichida to'rt tuyumshoq balon, polik, benzin bor. Bor. Polik, benzin. Shunda Zoirjon bilan kelishsalar, gaplasha olsalar, kerak bo'lsa monitorlarigacha qo'ydirib bera olamiz. Ha, monitorini kelishsa ham, xolosalar radno magnitofonni qo'ydirib beramiz. Naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 15.000 dollarga beriladi. Oladigan odam nomiga aformat qilib oladi. Aformat pulini o'zi to'laydi. Bonuslar berilmaydi. Chunki o'zimizga 15.000 dollarga keladi bu narsa. Ham yo'qda shunaqa o'zi. Ochiqcha gap. Xo'p, yana nima bu boshqa narsa deyolmayman bu. To'rtta demak, baloni, poligi, benzini qilib beriladi. 3850 dichiga. Xolosalar bunday deb chalg'itish mumkin odamlarni. Ha. Masalan 350 dollarlik bonusi, 4 yumshoq baloningiz 200 dollar. Uni biladi, lyubi odam biladi. Polik bilan biznesingizni o'zi 50 dollar, 250 dollar bo'ldimi? Monitoringizni o'zi 70 dollar, 60 dollar, qo'yib berishi, orqa kamerasi, hamma narsasi bilan 100 dollar bo'ladi. Albatta. 350 dollar bo'lib turibdi. 350 dollar minus qilsa 3.500 dollar bilan chiqadi. Bonus kerak emas degan odamlarga 3500 dollar bilan chiqarib beramiz. Bonus kerak emas degan odamlarga. Bonusini olib tashlab 3500 dollar bilan qilib beramiz. Endi yana bir joylari bor. Aformat, nomer, texpasport, viloyat nomerlaringizni o'zingiz qilasiz.
dealer degan bo'lsa 3500 dan emas, 2900 dollar bilan chiqarib beramiz. Gentran. Ha? 2900 dollar. Rasxodlarini o'zi qilib oladi. Hamma rasxod o'zi qiladi. Afarmen nomer, tex pasport zapretlarini. Ha. Lekin unaqa qilib, sarson qilib, ertaga u odamni yana yugurtirib, u biladi, menga qarang aka, shu avtokredit berayotgan odamlar biladi o'sha insonlar sarson bo'lishini. Hamma joyga beradiganini bermasa, ishi bitmasligini ham yaxshi biladi. Lekin nima qiladi? O'zini bo'yniga qo'yib qo'yadi, majbur keyin har bir joyga 50 dollar, 100 dollardan kidirib boshlaydilar. Undan ham ko'p rasxod qiladi. Undan ham ko'p rasxod qiladi. Undan ko'ra barcha rasxodni ichida choyini, kofesini ichib o'tiradi, xolos. Men bu gapim bilan qaysidir avtokreditchilarni yomonlaqchi emasman. Men haqiqatda bor narsani gapiryapman. Iloji boricha avtomashina xarid qilganingizda barcha rasxodlari ichidami? Meni aformatga ham, nomerga ham pul to'lamayman. Hamma narsa mana shu yerdan bitadimi deb turib gaplashsinlar. Boshqa joylar bilan. To'g'ri. Mana shu narsani aytaman. Unaq qilib kam pul bilan chiqishini ko'rsatib turib, keyin klientni yana kimlardandir qarz oldirib, majburlatish kerak emas. Aldashni kerak yo'q. Aldashni kerak yo'q. Qarang, bu oqi bir oqiga ham narxi shunaqami Rahmonov aka buni? Oqi ham, qorasi ham bir xil. Bir xil narx, ha? Bir xil. Ali qoracha qimmatroq yuradi-yu, o'shanga u bir xil, bir xil. Men buni narxini aytgim ham kelmayapti, to'g'risi. O'zini olingan narxiga qo'yib qo'yibmiz, kelganlarda savdolashib olaveradi do'stlar. Shunday. Mana buni o'zini narxiga berib yuboraman deyapti. Aytmadi ham. Bu ham pul ekan-a? Shunday. Bu hozirgi mana bilan bir xil ekan bu ikkovi. Bezabez bular. Ha, bu bezabez, ha? Bezabez. Buni ham kelganlardan narxini o'zlari kelishib olaveradi. Aziz yurtdoshlar, Trekkerimiz. Trekker avtomashinamiz. Davlat bahosi 21,5 ming dollarmi, 22 mingmi, shunaqa. Davlat bahosi. Hozirgi kunda pul pozitsiyasi, hozirgi kunda bu avtomashinamizni naqd pulga 19,5 ming dollardan beramiz. Naqd 19,5. 19,5 ming dollar naqd pulga. Qorasini aytibdi. Qora luklari bor, premier pozitsiyasi 0 probeg 23. 23 to'g'ri. Bosh to'lovi 4150 dollar bilan chiqadi. Bosh to'lovi. Bosh to'lovi. Oylik to'lovi 8,500,000 so'mda tashkil qiladi. 8 million. Shunda boshlanish to'lovga ko'proq to'lov qilsa, nimasi kamroq chiqadi? Bosh to'lovini ko'proq qilsa, oylik to'lovi kamroq. Ha, oylik to'lov kamroq bo'ladi, aka. O'ziga moslab oladi. Shunday. Xullas qilib aytadigan bo'lsam, shu narsani bilishlari kerak, aziz yurtdoshlar. To'laydigan to'lovingizni 90% bu rasxodlaringizga ketadi, bilib qo'yinglar. O'zini. Ha, 90% rasxodlariga ketadi. Bu yoqda ham monza bor ekan, qorasi bu. Qorasi bor. Keling, bu qorasi 5 probek. 5 probek-a bu? Shunday. Nolovka ekan. Mana akalar qorasidan so'raganlarga. Lekin kech bo'lishiga qaramasdan odamlar hali ham o'tirib turaman lekin. Shunday. Monzamiz. Aha. 5 probek. 23, 24 yo'q, 1,5 atmosferni. Aha. 0 probek. Naqd pulga 18,5 ming dollar beramiz. Naqd pulga. Ha, bu ketib turibdi bu mashinalar. Bu narxi tushgan ham yo'q. O'zi tushgancha tushib bo'ldi. Iloyim tushib ketsin yana. Bundan ham. Men xalq tarafdoriman. Albatta. Bu avtomashinamizning bosh to'lovi 5100 dollar to'lanadi. Oylik to'lovi 7,100,000 so'mni tashkil qiladi. 7,98,000 so'mdan. 5 yilga. Bu atmosferni bu, ha? Atmosferni. Propan tushadi bunga. Shunday. 5 yilga, qarochi, ikkita monzani pulini to'laydilar. 5 yilda. Ha. Metana? Endi ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam, bu 5 yilda hisobini olyaptilar. Aziz yurtdoshlar, men foyda uchun hech qachon vijdonimni sotmayman. Men masalan bosh to'lovda aytib qo'ysam bo'ladi-ku. Qo'ygan. Ko'p joyga shunaqa qiladilar. Hisoblamasdan. Oylik to'lovda aytmaydilar. Oylik to'lovda aytsa ham necha yilgaligini aytmaydilar. Xullas, ikkita monzani pulini to'laydilar 5 yilda. 5 yil. Endi bitta narsani aytib o'tishim kerak. 1 yilda yopsalar 1 yillik foiz to'laydilar. 2 yilda yopsalar 2 yillik foiz to'laydi. Bu 5 yil haqida ketyapti. Bitta bola tug'ilib 5 yoshgacha kirguncha o'zi. Masalan, niyati bor, biznesi bor odamlar olsa bo'ladi. Tavakkaliga ish qilaman degan odamlarga men maslahat bermayman. Ikkita mashinani pulini to'lab avtokredit olishiga. Lekin biz o'zimiz ham olib qo'yibmiz. Bitta masalan Hyundai Santa Fe 625 million o'zini bahosi bo'lsa, 3 yilga 980 millionga olganman.
Kredit qo'lgansiz? Kredit qo'lganman. Kredit qo'lgansiz. Krediti yopib bo'lindi o'sha. Kredit yopib bo'lindi. Endi keladigan joylari bor menga, topadigan pullarim bor misol, uverim bo'lib turib olganman. Shu narsani aytib o'tishim kerak, avtokredit olganingizda to'la olmaydigan bo'lib qolsa, bank mashinani olib qo'yadi. Bir sim pulini, ola olmaydi. Qaytarib beraman. Qaytarib ola olmaydi, qaytarishda iloji ham yo'q. O'ylab turib olish kerak ekan. O'ylab turib olish kerak. Tavakkaliga maslahat bermayman do'stlar. To'ppa-to'g'ri. Ochiqcha gap. Mening maqsadim mashin tiqib odamlarni qarzga botirish emas. Aldashmaslik. Ochiqcha gap, aldash emas, qarzga botirish emas. O'zi mana ahvolni ko'rib turibsizlar. Qanchadan qancha odamlar masalan avtokredit olib, havas qilib olib, niyat qilib olib, masalan to'lab yurganlari 90%, 80% bo'lsa, to'la olmay yurganlari 10%, 20%. To'la olmay yurganlar, ular prosta niyat qilib olgan, tavakkaliga olganlar. Tavakkaliga olmasliklarini maslahat bergan bo'lardim, aziz yurtdoshlar. Ana shunaqa gaplar. Xo'p. Можно зор. Можно зор абсолютно. Сизга қилиб берам бир нарса. Мен кам хайдаб кўрди, мен оқиб битта нарса. Ўзимга бору, iPhone 15 бўлади, биласиз. Шунақани олиб тутишга орнаман, лекин окамга, укамга, отамга, онамга шуни барабар. Фарқи йўқ, пулга қарамасдан. Яхшини? Кам йўқ, ака, кам йўқ. Қилиб бераман, қилиб бераман. Қилиб бераман. Хўп. Буларимиз қанақа энди, ака, бу пробеглими булар? Mana Spark avtomashinalar. Aha. Xo'p, mexanika 2022. Aha. O'zini puliga qo'yib qo'yibman. 9600 dollar naqd pulga. 22. Avtokreditga ham 9600 dollar. 2650 dollar bilan chiqadi. Hammasi xot ichida. Hop. Xolosa 2000 dollar bersinlarda, buni nomini bonus deb yuborlar ekan. 2000 dollar bersa. 2000 dollar bilan. 2000 desa bonus bo'lar ekan. To'g'risida qanaqa bonus bo'ladi? Bonus yaxshi narsa emas, u bonus degan narsa. Hozir sizlarga isbotlab beraman. Tushuntirib yuborasizmi? Ha, 2650 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 3 million 700 ming simdan 5 yilga. 5 yilga. 5 yilga mana mexanika oldi, orqa kapotida pitno bor. Pitno bor. Metani bor ekan. Shunday. Metani ham bor. Metani ham bor. Bu Nexia uchimiz mana bunda bor. Bunda bor ekan, lekin baloni ham yangi ekan mana. Okay. Mana unda ham mana bittasi bor ekan, mexanika. Aha. 2020. Hop. 2350 dollar bilan chiqadi. Metani bor ekan. Shunday, 2020. 2020. 8600 dollar. 8600 dollar. Toza kraskasi, metani ham bor. Mexanika 2020 8650 dollar ekan naqd pulga. Avtokreditga ham shu pul. 2350 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 3 million 400 ming so'mda tashkil qiladi. Oylik to'lov bu, ha? 2350 dollar bilan oylik to'lovi 3 million 400 ming so'm. O'zini tannarxiga qo'yib beryapti. O'zini narxiga. Bu ukamiz kim bu aka? Aqdan baqa kelyapti, ketyapti bu. Bu gitarist ukamiz. Menga navbat berasizmi, deb, ha? Shunday. Gap yo'q. Nexia 3imiz. Nexia 3 oldi kapotida pitno bor ekan. 118 ming yurgan. Aha. 2020. Propanda. Ha? Propanda turibdi. Faralari ham nima ekanda lekin. Shunday. Avtomat korobka. Avtomat. Buni 2000 dollarlik navoroti bor. O'zida. O'zida. Aha. Bitta salon bo'lsa bo'ladimi? Bemalol 3800 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4 million 70 ming so'mda tashkil qiladi. Mana salonini ko'ringlar. Saloni zo'r buni. Yaxshimi aka? Hamma narsasi bor. Qo'ygan aka. Mana buni qarang. Shumkalar qilingan. Shumkalar qilingan, polni mandaqa, reflektor, hamma narsa. Ye, mana bularni qarang. Videoregistr. Xullas hamma yo'g'i bor ekan. Mana ulargacha, pishalkalargacha qo'yilgan. O'sha, o'sha. Bugun men pulni rasxod qilishni kerak edi yo'q. Yo'q. Bir so'm rasxod qilmaysizlar aka mana. I tonirovkaga ruxsati ham bor, ha? Hamma narsasi bor. To'rtta yumshoq baloni ham bor. Hamma narsasi bor. Aziz yurtdoshlar, balonlar ham archa balon qo'yilgan ekan mana. Shunday. Xo'p, mana yerda yana Sparkimizmi? Sparkimiz bor ekan. Aha. Mana masalan qanday qilib chalg'itsa bo'ladi? Mana qarang. 1950 dollar bilan chiqyapti. Aha. Viloyat nomerlari, viloyat oldi sotdi, оформление, keyin zapreti, ash rasxoti 650 dollar. Mhm. Bundan 650 olib tashlasam 1300 bilan chiqadi.
Oylik to'lov esa 3 million 570 dollardan. 1300 dollar bilan chiqadi deb men ham reklama qilsam bo'ladi. Yolg'on gap. Bonusga, mana aka, bonusga 1300, 1000 dollar deb turib chiqsam bo'ladi. Lekin aformat, nomer, tex pasportingiz o'zi ham hozir 600 dollar, 650 dollar. O'tkazishda o'zi ham ko'payib ketdi. Ha, misolda. Albatta. O'sha rasxotini baribir klient yonidan qiladi-ku. 20 dollar to'g'ri 30 dollar bolalarni qo'liga qolishi mumkin, lekin eshakday xizmat qiladi. Klient kutmaydi, mana shu yerda o'tiradi. Hamma rasxotni bolalar o'sha klientdan olib, o'zlari yugurib-yugurib qiladi. Shu yerda 20 dollar uchun o'zi to'lov qilib, o'zi yugurib, ochirtga turib borib, yolvorib, nomerlarini olib, boshqa qilib yurgandan ko'ra hamma rasxoti bilan olgani yaxshi. Meni maslahatim. Chunki rasxot davrida kim nechtasi kidiradi. Aka bo'lmasam ishingiz bitmaydi. 300 ming so'm berib turing manonga deydi, 500 ming so'm berib turing anonga deydi, unga berib turing deydi-da kidirishadi. O'sha uchun men kimnidir yomonlamayapman. Shunaqa bo'ladigan voqealarni aytib qo'yasiz oldindan. Ha, aytib qo'yibman. Hamma rasxoti ichida aytilgani yaxshiroq baribir. Xo'p, buni tan narxi qancha endi aka? Tan narxi mashinani 9200 bo'lsa 600 olib tashlasak qancha qoladi? 8600. 8600 dollar bu mashinani narxi. Avtomat korobka, 19-yil. Avtomat korobka. Benzinda ekan. Ha, mashin toza, benzinda turibdi. 170 000 km yurgan. Pultlarigacha bor ekan. Nechika pultlari bor. Endi buni saka diskalarda 4 ta yumshoq balonlari, hamma narsasi bor ekan. U ham tonirovkasi bor ekan. Ha, video registratori ham bor ekan. Video registrator, avtomat korobka. Xullas hamma yo'g'i joyida. Hamma narsasi bor, tayyor. Rasxot qilmaysiz. Shunday. I garantiyasi bor mashinalar. Shunday aka. Bittaga boshqa joydan olsangiz, masalan, kraskasiga garantiya bermasin. Lekin bitta kraskasiga, metda aytilgan joyda kraska chiqadi. Ha, javob aka, aytildimi? Aytilgan joyiga javob. Nima uchun boshqa joyda 80% 70% mashinalarda kraska bor aytmaydilar? Odamlar kraskasi bor mashinalarni olib ketyapti. Hozir men sizni ko'rsam, qanaqa mashinalarni olib ketyapti? Masalan, mana bu Gentramiz mexanika. Bez probek 0. Naqd pulga 12,5 ming dollar. Naqdga. Ha, 12600 12,5 ming dollar naqd pulga. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 3200 dollar bilan chiqadi, 3150 dollar bilan. Oylik to'lovi 5 million 130 ming so'mda tashkil qiladi 5 yilga. 5 yildikini aytibdi akalar. Shunday. Xohlasangiz 4 yilga oling, xohlasangiz 3 yilga oling. Endi maslahat qilib kelaverasizlar akalar. Shunday. Demak, aziz yurtdoshlar, mana kerak bo'lsa, mana shunaqa mashinalar. Bundaqa mashinalar tiqilayotibdi. Men ravo ko'rmayman yurtdoshlarga. 2023 mashin 24 ming yurgan deyilyapti. Lekin xudo biladi qancha yurgan. Bu mashinni qarangda mana. Mana shu mashinni kerak bo'lsa 2000 dollar bilan chiqarib beraman. Gentrani? Ha. Amerikanka fara, optra, stop, 4 ta yumshoq bala, balon, mashinada tonirovkalari bor. Malibu bu barlargacha bor ekan. Malibu bari ham bor ekan, ruli ham bor ekan. Mana shu mashin misol, mana ko'ring. Tushun oling. Shumkalarigacha bor ekan. Voy, voy, mana buni qaranglar. Tayyor, ha? Endi qarang. Sizga rasxot yo'q. Mana haqiqat kerak bo'lsa aytaman. Nima Malibu ekan? Mana haqiqat kerak bo'lsa aytaman. Endi qarang. Ikki, masalan, hozir aformleniya nomer, tex pasportlarini olib tashlasam, bonusiga 1,5 mingga ham chiqarib beraman. 1,5 ming dollarga. 1,5 ming dollarga chiqadi mana shu mashina. 2023 Gentramiz akalar. 2023 1,5 ming bilan chiqadi. Aformleniya nomerlariga pullarini o'zi to'laydi oladigan odam. Ha. Avtokreditga 1,5 ming bilan chiqadi. 500-600 dollar rasxotini o'zi qiladi. Endi qarang, 1,5 ming bilan chiqaladi deyilyapti. 600-700 dollar rasxot qilsa, 2200-2300 dollar bilan chiqadi. Chiqadi, to'ppa-to'g'ri. Endi qarang, buni nimasi bonus buni? Eshak arava bu. Kirloda kraska bor, kirishada kraska bor. Mana eshik, mana bu bakovoyda kraska bor, mana eshigida kraska bor. Hamma yoqda kraska. Xo'sh, kapotida kusok kraska bor. Xo'p. Mana bunda ham bor edi shekilli. Bunda ham kusok kraska bor. Bundaqa eshak arava mashinalarni men sotmayman. Lekin kerak bo'lsa olib ketsin. Men yomonlamayapman. Bu mashina ham qolib ketmaydi. Lekin men bunaqa mashina sotmayman aziz yurtdoshlar. Nimaga deng?
Mana shu mashina o'zi 2300 dollar bilan chiqyapti-ku, to'g'rimi? Shuncha aybi bor, ha? Undan ko'ra 1.5 ming dollar qo'shtindan 0 olib ketsinlar, 0. 5 probeg, ha? 5 probeg, 0. Yurmaganini. Hamma narsa yangisi yaxshi. Hamma narsani yangisi yaxshi, aziz yurtdoshlar. Yana bitta narsa aytaman. Eski avtomashina olmasliklarini maslahatin nima uchun beraman? Bu yurtdoshlarimiz uchun yaxshi taklif, yaxshi narsa. Mana endi hozir mana qaror chiqarildi. Yangi mashinalar hali yashil zona, qizil zona, sariq zona deb turib qo'yildi. Chiqarilgan muddatidan 3 yildan oshmagan 3 yildan oshmagan avtomashinalar yuradi. Yuradi, xolagancha. 3 yildan oshgan mashinalar nimalar kiradi? 21 mashinalar, 20, 21, 19, 18, 17. Bular shaharda o'sha yashil zonalariga kira olmaydi. Steker bo'ladi. Shunday. Endi bundayda aka, yangi mashinalar bilan eski mashinalarning arasi ozgina. Prosta mana bu eski mashinalarda, masalan, yangi yil, ha? Eski mashinalarda qancha pul qo'ysangiz ham odamlar bilmaydi. Shu uchun ko'pchiligi rabochi mashina sotadi. Biz probeglardan pul kam qoladi. Chunki aniq narx. Aniqda narxi. Unga borsang ham 14 ming, bunga borsang ham 14 ming 100, bunga borsang ham 14 ming 200, bunga borsang 14 ming 50. Narxi uje aniq. Oliksa kirsang ham 14100, 14200 narxi aniq. Yangi mashinalar sotish uchun duq bo'lish kerak. Ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam, endi to'g'ri, qaysidir rabochi mashina sotayotgan odamlar insof bilan qilib turgandir. Men hammasi ham demoqchi emasman. Lekin avtokreditchi kar qilib qarillaydigan to'g'risi bir ikkita avtokreditchilar bor. Mana shu narsani aytib o'tishim kerak. Bir shoh bo'lgan ekanda. Men aytmoqchi bo'lganim, sovuq o'lkadagi inson issiq o'lkaga tashrif buyursa, kuyib qolishi mumkin. Shu narsani yoddan chiqarmasligi kerak. Boyagi shoh eshigini oldiga shunday kelsa, bir askar muzlab o'tirgan ekanda sovqotib. Lekin zo'r o'tirgan ekan, necha yillardan beri haliga yaxshi o'tirgan ekanda joyida. Hech sezmagan ekan kun sovuqligini, boshqasini, chunki o'sha sovuqni o'rgangan ekanda. Keyin shohni rahmi kelibdi, aytibdi, "Abu sovqotib qopsan-ku, sen sovuq kunda bu usti yubqa bu balani" debdi, "bu ahranlik qiladi" debdi. Bunga debdi, "senga" debdi, "hozir aytaman" debdi, "qalin kiyim kechaklar chiqarib yuborishadi" debdi. Ichkari kirib ketdi shoh. Shoh ichkari kirib ketdi-da, haliga shohni yodidan chiqibdi haliga askar. Endi bu shunaqa rivoyati bor-da, shunaqa aytilgan. Esdan chiqib ketibdi-da, shovshuv bo'libdi, boshqa bo'libdi-da, haliga askar ertasi kuni olamdan o'tibdi. Ertasi kuni olamdan o'tibdi-da, so'rabdi, haliga kim edi olamdan o'tgan desa, ana shu eshikda oldida turgan askar olamdan o'tibdi. Nimadan olamdan o'tibdi desa, sovqotibdi-da, o'sha sovuqlik ta'sir qilib sovqotib qotib qolib o'libdi degan ekanda, xuddi o'shanday sovuq yurtda joyda askarlik qilib turganligini haliga bilmaganda, nima deydi, sabr qilgan, chidaganda, haliga shoh aytgandan keyin haliga sovqotib boshlagan, issiq kiyimni kutyaptida, sezgan o'zi, sezganda u sovuqlikni sezib turib sovuqdan qotib qolib o'lgan. Qissadan qissa nima, shu sovuq joyda turgan inson sovuq joyda turish kerak. Issiq joy issiqlik qiladi. Issiq joyda yurgan inson sovuq joyga borsa bo'lmaydi. O'sha issiq joyda yurish kerak. O'sha uchun yaxshi maslahatim o'sha aziz yurtdoshlar. Xo'p, demak, mana bu mashinani haqida tushuntirib berdim. 1600, 1.5 ming dollar bilan ham chiqaraman. Rasxotini o'zi qiladi. Oylik to'lovi 6 million so'm, 6 million 50 ming so'mdan. Oylik to'lovi. Oylik to'lovi. A undan ko'ra 3.5 ming, 3800 dollar to'lab 5 probegini olib chiqib ketgan yaxshi-ku. 0 mashinada. Siz faqatgina taklif qilasiz xolos. Men taklif qilyapman. Mana 2300 dollar bilan chiqadi o'zi. Hamma rasxoti bilan mana shu mashina, mana aka. 2300 dollar bilan chiqadi hamma rasxoti bilan. 3800 dollar bilan chiqqan 1.5 ming bankdan qarzdorlikka tiqib yuborilgan. Ertaga mana shuni to'la oladi yoki to'la olmaydi, xudo biladi. Qiziqib keladi mana shuni 1.5 ming, 1800, 3000, 2000 bilan olaman. Gentra Matizni puliga deb turib qiziqib keladi. Maslahatim o'sha buni bosh to'lovga qiziqib emas.
kreditni to'la oladimi, to'la olmaydimi? Shunga qiziqish kerak odam. Orqasini, oxirini o'ylash kerak. Bizda odamlarimiz, bizda yurtdoshlarimiz bosh to'lovi kamroq bo'lsa, mashin ilini bossam, mashin olsam bo'ldi deydilar. To'g'rimi? Ochiqcha gap. Kreditni olishdan maqsad u bo'lish kerak emas. Maqsad o'shani oyma-oy to'lovini to'lash bo'lish kerak. To'la olsagina olish kerak. Bo'lmasam avtokredit qilib olganingizda erta bir kuni biz bo'lamizmi, avtokreditchi bo'ladimi? Uni oldiga borib, endi vaziyatim qiyin, avtokredit to'la olmayapman, bu mashiningni qaytib ol yoki bo'lmasam bir narsa qil deyish noto'g'ri narsa. Hech narsa qila olmaydi. Avtokreditchi ham, mashina sotgan odam ham, mashina bergan odam ham hech qanaqa yordam bera olmaydi. Chunki bank uni olib qo'yadi, to'la olmasa vaqtida olib qo'yadi aziz yurtdoshlar. Mendan esa faqat borini bor aytish. Tanlash imkoniyati. Bu videoga chiqishimdan maqsad nima? Bir 2-3 ta mashinalarning narxini sindirib yuborish. Endi kelyapmizmi aka shunga? Ha, endi kelyapmiz. Mana Labo avtomashinasi. Aha. 30 ta yig'ib qo'yibman. Damazdan, Labodan. 30 ta. 30 ta yig'ib qo'yibman. Qanday qilasiz buni? 24, 5 probek. Aha. Kemalar tur. 24, 5 probek. Aha. Naqd pulga bo'ladigan bo'lsa, 8100 dollardan berib yuboraman. Naqd pulga. 8000 dollardan bo'lsa, olib kelaversin, olaman. Generalni davernis qilamiz, 8100 dollardan tushadi bizga. Ha. Buni davlat bahosini o'zi 7700-7800 dollar bo'ladi. Davlat bahosini o'zi hisoblab ko'rsinlar. 3300 dollarga nomer olinadi. 8000-8100 dollarga o'zimizga tushib turibdi. Hisoblab ko'rsinlar. Birinchi nomeri chunki olinish kerak buni. Bu kimdir nomiga chiqadi bu mashin. 8000-8100 dollarga o'zimizga tushib turibdi mana shu mashin. Avtokreditga qani qaysi birini aql yetadi shunday qilib qo'yib yuborishga avtokreditchilarda. Bosamiz bolam. 2700 dollar deb o'tirmaymiz. 2600 ham deb o'tirmaymiz. 2500 ham demayman. Kesinlar, xalq mazza qilsin. Yurtdoshlarimiz mazza qilsin. Mana shu ikkita mashin skidkaga qo'yganim uchun chiqoldim. Bo'lmasam meni to'g'risi yuzim chidamadi. Men chiqib 27.9% lik avtokreditni maqtab chiqishga. Reklama qildim. To'g'risi mana tan narxiga qo'yib qo'yibman. 2 ta 3 ta mashinni. Men shu uchun chiqoldim. Ochiqcha gap. Xudo xolasa yana bir katta yangiliklar bo'lsa, bir bag'rimda kerilib, manimday qilib gapirib chiqa oladigan davrim kelsa, chiqaman inshaalloh. Inshaalloh. To'g'ri emasmi bolam? Lekin bu narsalar bilan men bir nima deydi, mazza qilib, maqtanib gapira olmayman. Chunki maqsadimiz yurtdoshlarga arzon, chiroyli narsa qilib berish. Men yaxshi ko'raman insonlarda. 2500 ham demaymiz demak, to'g'rimi? Yurtdoshlar mazza qilsin. 2400 dollar bilan Labo avtomashinasini olib ketaverishsin. Ana. 2400 dollar bilan. Oylik to'lovi 3,220,000 so'mni tashkil qiladi. Bemalol o'zini o'zi qoplaydi bu. 3,200,000 so'mni amallasa bo'ladi. Bo'ladi. Pul topar mashina ham. Pul topar mashina. 3,220,000 so'mdan 5 yilga yurtdoshlar. 5 yilga. 2400 dollar bilan hamma xarajat ichida. Ichida. Afarmenidan nomer, tex pasport mendan arzon qilib beradigan odam bo'lsa, grafikni olib kelsinlar, shundan ham arzon qilib beraman javob. Qarang, hozir shunda nomer, tex pasport hammasi ichida. Agar bo'lmaganda shunda 1800 dollar bilan chiqarmidi shunda? Shunday. Chunki 600 dollar ayirib olgan. 1750 dollar bilan chiqardi. 1750 dollar bilan Labo. Shunday. Chiqardi. Shunday. Afarmenalari, nomerlarini klientlar o'zi rasxod qilsa. Qilsa. Shunda hammasi ichida 2400 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 3,220,000 so'mni tashkil qiladi. Ana akalar. Endi tavsiya qilmayman, lekin nima deydi? Mana shu yerda hamma ishni bitirib ketganimga ma'qul. Ha, конечно, aka, u mayda chuda qilib, prosta bosh to'lovini arzon ko'rsatish uchun o'zini farishta ko'rsatib olganlar bor. Endi chidasalar bo'ldi. Haqiqat kerak bo'lsa, achchiq haqiqatlar mana bunaqa bo'ladi. 1,5-2000 dollar bilan mana bunaqa bir to'da kraskasi bor mashinalarni berib o'tiribdilar. Kraskasiga javob deb karillab sotsinlar, endi ko'ray. Endi ko'ray bir kraskasi
eski maşınlar olmasıklarını tavsiye kıyam bölerdim. Çünkü yenge maşınla eski maşında arasında razinse kattemez. Hmm. Prosta boş tölü onu arzon kursatıp adamlarda çakırıp olup tıktırttılar. Eşek arabalarda. Açıkça kılıp etsem. Yenge maşınlarda kıbırsınlar. Arzon arzon kılıp uzun pülüge kıbırsınlar. Bir köreylik. Tör tane yenge maşın koyup hani bir tür. Neşte maşına koyuyor bize ki bu videomuz kaysi gün geçe tasar kılar? Bu videomuz bana bugün 11. iyunlu, 15. iyunlu geçe, Türk'ün. Türk'ün ge? Türk'ün. 15. iyunlu yem kırada, 15. iyunlu yem kırada içege. Bir mal ol bana raspradaja, 8100 dolar nakpulge, kraskası ge cevap 100%, hatta labolar diyem körü olamız kraskasına. Ya doğrusu da, ya köpçelik körmüydü labolarda. Çünkü labo mehnatkeş maşın ki. Doğru lekin. Hop, demek bir içi karalar için bir çıralı bir koşuğuyla böyle sahip. Bolam. Karşımda maktab aşın ekenler. Ortundan bıçağın urması boğdu. Mayli menden kalsın sizdenik. Allah nazarda kalmasak bu yigitning inanı daim köçede köçe balası hiç kalmaz köçede şakallar gelesi kulasa her keçede hakning nazardan kalmasak bu kuzların oynatken mıhıl sanımdır kuzuça barışta koşu kalamlar yoklamayı koyuşsa kılmaz alamlar Allah nazardan kalmasak buldu ay hakkın nazardan kalmasak buldu ne maladır Allah'ın nazarından koymasın aziz yurttaşlar. Fakat maktab durup tıkış gereğmez yurttaşlardı. O zaman tül olmayı yürgen insanlar kança beçerler. Yani şu 1.000-2.000 bilen ogan, 1.000 dolar bilen ogan, aylık tülü o tıkallası dey. Bonus, bonus, kanaka bonus. Şaptalıyan bonus verilmeydi. Açıkça kılıp etediğim bulsam. Biz fakat kılıp etediğim bulsak, yangi maşınlarga, biz prabik maşınlarga mesela bonus koyu bergenimiz ne var? Balon, kereklimi narsa, polik, benzin, monitor koyduru bergenimiz. Kereklimi narsa. Haa, lakin yangi maşınları koyu bergenimiz. Rabotçu maşınlarım cüde köp aneke, yani maşınlar türüptü. Bu şehirden huda olası rabotçu maşınlar diyem, kerekli adamlar bülse, şu oydu, boş dolu kamro, şu olamam bari bir, menge farkı yok degen adamlar bülse, o şehirden yani kürsatı beramız. Nem kürsatamız? Haa, nem kürsatamız. Ben onda bana yurttaşlar için. Peki bir neresi sorayım ben deyime hiç şu gapımı üstüge mi kalıyor dedi. Bu büveydini ne kadar kırıp koyduyuz ki? Bu büveydini... Uziz hayda yürürsünüz. Yeah, aksiye bak da mı? Hmm. Yurttaşlarga bana 130-150 dolardan maytafonu. Boyaga centra harit qilgan yurtdoshlarga akukalarimizga mana ke centrasiga masla yog'i bilan mana ke salafani bilan turibdi. Buni pulga sotib olasizmi aka o'zingiz? Pulga sotib olamiz. Centralar hozir. Centralar bez mikrofon kelyapti-ku hozir. O'shanga olib kelib qo'yasiz. Kobaltki bilan radnoy mikrofon desa radnoy mikrofon qo'yib beramiz. Tesla desa Tesla qo'yib beramiz. Mana kobaltlarga desa kobaltlarga mana ke masla yog'i bilan o'ziniki. O'ziniki, mana aka radnoy shunaqasini qo'yib beramiz. Sotib olamiz biz ham aka. Qanchadan sotdingiz? Qanchadan sotdingiz? 130 dollar dedingizmi? Nima? Centralardagi 130 dollardan, 140 dollar, 150 dollardan olinadi. Centralardagi. Sotib olamiz. Yo'q, mana nol narsada aka. Kobaltlardagini 60-70 dollardan olib turibmiz mana aka. Salafani bilan turibdi. Mana aka. Bu tekinga kelmaydi. Xalq olsun, mazza qilsin. Odamlarga bo'lsin. Olib kelib qo'ygansiz. Qo'yib gapirgandan ko'ra ko'rsatib berish kerak. Og'zini ko'pirtirib bir to'da gapiradilar-da, lekin qo'lidan hech narsa kelmaydi. Gapni amalda qilish kerak, amalda. Amalda. Avtosalonlarda yomonlayotgan odamlar
bechoralar avtosalonga havas ketibdi. Avtosalon qilgisi kelib qoptilar. Dalaga o'tirganding, dalaga o'tiravermaysanmi? Xo'p, endi robotchi mashinalarni ko'rsatamiz. Shu aka, BYD'ni haydayapsiz. Yaxshimi ekan aka mashina? BYD'mi? Hali yaxshi yomon deya olmayman. Chunki o'zi yaqinda olib haydadim. 5000 km edi. Hozir endi 7000 km bo'ldi. Bundan oldin ham bir qanaqadir mashina minib yurdingiz. U nima bo'ldi aka? Hyundai Santa Fe turibdi. Turibdi ana shu yerda turibdi. Qorti u ham 002 ekan-a? Ha, shunaqa aka. Gap yo'q ekan. Jigarim. Xo'p. Mexanika. Aha. Nexa 3. Hop. 68 ming yurgan. Aha. Toza kraska. Bu avtomashinani naqd pulga 8600 dollarga berib yuboramiz. Naqd pulga. Naqd pulga 8600 dollarga. Kraskasi toza. Mana shu mashinda aka. Hamma rasxot ichida. Rasxotlar hamma. Bir sim ortiqcha to'lamaydi. 2200 demayman. 2000 dollar ham demayman. 1800 ham demayman. 1650 dollar bilan olib ketsin hamma rasxot ichida. Mana, yalar. Mana aka, 2020. Bundaqa ha, bular bartirga kelgan. Men robotchi mashina sotmayman. Shu uchun o'zini narxiga qo'yib qo'yibman. Non qo'ymaysiz ustiga bularda? Yo'q, non qo'yman, o'zini puliga. Bizlar bundan foyda qilmaymiz. Sababi o'zi buni olgan odam to'g'risi imkoniyati kamroq bo'lib, shu mayli, shunga imkoniyatim shunga yetyapti deb oladigan odamlar. Buni nimasiga non qo'yamiz buni? Ochiqcha gap. Buni o'zini puliga olib ketsinlar. Nexa 3. Nexa 3. 47 ming yurgan. Avtomat korobka. 22. 2022. Toza. Naqd pulga 11 ming dollar. Naqqa. OLX'ga ham kirsinlar, avtoelonga ham kirib ko'rsinlar, bozorda ham ko'rsinlar. Top toza, benzinda, ekomayzerlargacha bor, 47 ming yurgan, 22 yil, 100% rodnoy avtomashina. Bu mashinamizni 2,5 ming deb o'tirmayman. 2400, 2300 ham demayman. Hamma rasxot ichida 600 dollar, 700 dollar. 2200 dollar bilan olib ketaversinlar. Kerakmi bundaqa mashinalar? Taxlab tashlayman. Non yeyolmaydigan qilib tashlayman. Bitta narsa aytaymi, aziz yurtdoshlar, sizlar uchun sovuq o'lkadan tez kunda issiq o'lkada bir mehmon keladi. Uni tushungan tushunadi. Xudo xolasa 2 oy bo'lsa 2 oy, 3 oy bo'lsa 3 oy o'zini puliga qo'yaman avtomashinalarni hammasini. Yo'g'i? O'zini narxiga qo'yib tashlayman. Nech pulga olinsa shu bahoga qo'yaman inshaalloh. Tez kunda. Tez kunda xudo xolasa. Katta aksiya qilasakan yana. Ha, shunaqa, shunday qilaman, o'ziga kelmaydigan qilib yana o'zini sovuq o'lkasiga ketadigan qilib tashlayman. Inshaalloh. Xo'p, niyatingizga yetgan aka. Inshaalloh. Buni yurtdoshlar duo qilib tursa bo'ldi. Albatta. Bu xalq podeshkasi. Xalq maza qilsin. To'ppa to'g'ri. Bu ham odamlar uchun yaxshi. 22. Bu avtomashina 22. Aha. 13 ming probek. Benzin. Benzinda 100% rodnoy. Bu avtomashinani naqd pulga 11 ming dollar bu ham. Naqqa. 13 ming yurgan 22 avtomat, eng oxirgi chiqqani. Bunda ham ekomayzerlar bor. Xo'p, bunda ham ekomayzer bor, da. Buni ham bosh to'lovi bor-ku. Ana 600 dollarlik rasxot, pasxot hamma narsasi ichida. Hop. 2400 dollar bilan berib yuboraman. Qani aziz obunachilar. 2400 dollar bilan Nexa 2400 dollar bilan Nexa 3. Yurmagan ekanda. 2300 bilan ham olib ketsin. 2300. 2200 bilan ham olib ketaversin. Yana bitta qarangchi aka. 2200 bilan olib ketsinlar. Mana mashinmi? Spark. Qaranglar do'stlar. 16 ekan yillar. Kreditga qiynaladigan inson, yonida puli kamroq bo'lgan inson, hop, haligi tavakkaliga ish qilaman deb yurgan insonlarga avtokreditni maslahat bermayman. Belini bukib qo'yadi avtokredit. Ochiqcha gap, do'stlar. Bir joyda ishlamasa, shunday. Mana aka Spark.
Naqdga? Naqdga 6,5 ming dollar olib ketsinlar. 16-chi yil 31 ming yurgan. Egasi ko'rib turgandir. 6300 dollarga olib qoldim mana shu Sparkda. 100 dollarga generalni davernis qildim. Olgan mashinaga 200 dollarlik bonus qo'yib berib yubordim. Mana shu mashina, ha, shu mashinaning egasi bitta Captiva olib ketdi. Bitta o'g'liga Gentra olib ketdi. Mana shunday yaxshi insonlar. O'sha insonlardan olib sotarlar 6300 dollarga ber deb yolvardi. 6300 dollarga menga berib ketdi shu odam. 100 dollarga generalni qildik. 6400 ga tushdi. Narga olgan mashinaga 200 dollarlik bonus qo'yib berdim. Barterga almashtirdi. Ha, barterga olib qoldim. 31 ming yurgan mashin. Mexanika 2016 kraskasiga javob mashin shikallat turibdi mashin. Kichik kim buni bo'lami ichkarsin? Bemalol. Qani, yuring. Javob beraman, mana shu mashin uchun javob beraman. Bundaqa mashinlar 100 tadan bitta chiqib qoladi. Mana azobunachilar. Ko'ringlar. Yo, mejigar puntigacha bor ekan-a. Mashin aytayapman-ku. Mashin. Mashin shunaqa chiroyli turibdi. 6,5 ming dollar olib ketaversinlar. Onasi halol. Men aytdim-ku. Kraskasi tozami bu? 100% garantiya deyapman-ku. Bu mashin o'zi xayrli insonniki. Vodiylik akamizdan olib qoldim. O'zi Toshkentda yashar ekan. Bolalari Toshkentda hammasi. Juda ham bir yaxshi inson ekan. Captiva bilan Gentra olib ketdi. Mana bu mashinni berib ketdi. 6,5 ming dollarga arzon lekin. 6,5 ming dollarga deyapman. Matizni puli bo'lib qoldi. 13 2016 yili. 13-14 da beryapti-da hozir shunga. 2016 31 ming yurgan. Olsin mana duo qilib ketsalar bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Xo'p. Bu nima bu? Nima bu? 23mi? Allohga shukronalar bo'lsin. Mani yoshlikdan bitta o'sgan do'stim bor. O'rtog'im dadam tarafdan qarindosh bo'ladi. Qudrat o'rtog'im. Shu Qudrat o'rtog'imni akasini mashina Safarali degan juda ham yaxshi yigit, do'stimiz, akamiz. Ukasi bilan yoshlikdan do'stimiz, o'rtog'imiz. Mana bu mashinani men Qudrat do'stimning akasidan 12 ming yo 300 dollarga yo 400 dollarga olib qoldim. Avtomat. Ertaga kelsa gendavernis olib qolaman. O'rtog'im Tojikistonda hozir. Ertaga kelsa gendavernis olib qolaman, chunki u shaharda kam yuradi, u yoqqa bu yoqqa ish bilan, biznes bilan ketadi. 12,5 ming dollarga o'zimga tushadi mana shu mashin. Aka, Afsona TV'dan chiqqanlarga necha pulga berasiz? Narxiga. 12,5 ming dollarga berib yuboraman. O'zining narxiga ber. Ha, o'zining narxiga. Bo'ldi. Mashin 23 8000 8900 km yurgan. Benzinda turibdi. Benzinda turibdi. Shunda. Xo'p. Avtokreditga bu mashin 3,5 ming dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4 million 900 ming so'mdan. Naqd pulga 12,5 ming dollarga olib ketaversinlar. Ana. Bu qora? Qora? Mana bu 5 probek. 24. Qora bilan oqi bor. Bu yerga olib keltirdim hozir men. Boshqa joyimizda turadi. Bunda kraska bor. A, bunda nolukada? Nol bu. Nol mashin. Nomer ham taqilmagan mana aka. Taqilmagan ekan. Nomer ham taqilmagan. Bunda kraska bor. Mana shu yerda kraska bor. Mana shundayga kraska bor. Eshigida. Eshigida kraska. Bu salondan kelgan, o'sha trallerda qirilgan. Bu mashinni 12600, 12700 dan berib yuboraman. Nolukka. Nol. Oqini ham beraman, 12800, 12700 qilib beraman. Ana bozorda yoki avtokreditda u yoqda, bu yoqda sotib yotibdilar-ku. 12700, 12800 dan oqini, qorasini 12600 dan shuna pitno kraskasi borligi uchun berib yuboraman. Ana bundaqa narsalar ko'p. Mana Damazimiz. Oh! Damazni naqdga 8200 dollardan qo'yib qo'yibmiz. Kimga kerak bo'lsa 8000 dollarga berib yuboraman. Damazda? Pitnosi bor. Ha. Mana shu bitta tumshug'ida pitno bor. Mana bu da arzon bo'lib ketdimi ekan? Mana mana. Mana shunda mana mana keling. Nima bormi bular? Ha, mana bu yoqqa keling mana. Ko'rdingizmi? Ha. Mana. Mana shunda kraska bor. Mana shu yerda kraska bor. Bundaqa mashinalar 10 ta Damazdan 6 tasta kraska bor. A, bu zavodskoy kraskami? Bu zavod bundaqa bo'lmaydi. Ha. Bu trallerdan tushirguncha, trallerdan mindirguncha, salonga trallerdan tushirguncha qirib, chizib, o'ynab, anjana qilib qo'yadilar. Kraska qilib qo'yami? Kraska qilib qo'yadilar salondagilar. Salon olyapmiz, yangi mashina deb olib kelaveradi. Bilmay olaveradi odamlar. Ha. Mana ba'zi insonlar bizdan kelib xafa bo'lib ketadi-da, mashinani tekshirib olsak. Shu insonlarga aytadigan gapim salondan olib chiqibman-ku deb
bir xili xafa bo'ladi-da. Ko'zlaringni oldiga olib chiqib kelyapman-ku deb turib, mana shot spravka-ku deb turib. Xuddi o'yladiki, salonda kraskasi yo'q narsa beriladi deb. Salonlarda ham kraskasi mana shunaqa bor narsalar berilyapti. 8 ming dollardan beraman. Kraskasi, pitnosi borini. Shunaqa narsalarni boshqa territoriyalarda bozorga qo'yib qo'yibmiz. Indeksga qo'yib qo'yibmiz. Bir 2-3 ta salonimiz bor, u yerlarga qo'yib qo'yibmiz. Odamlar bunaqa pitno kraskalarini tekshirib olmaydi baribir deydi. Olib ketaveradi deydi. Undaqa narsa kerak bo'lsa, undaqa narsa ham to'g'ri beramiz. Bu laboda ham pitno kraska bor. A bu taraf polni pitnosi bor ekan. Ha, bularda ham pitno bor. Mana bu Gentrada ham pitno bor. Bunda ham. Bunda ham bor. Bunda ham pitno bor. Aziz yurtdoshlar, bular ham sotiladimi axir? Bular ham sotiladi. Lekin aytib sotiladi. To'ppa to'g'ri. Lekin shu narsalar bozorda turibdi. Ha, nolovka? Nol, pitnosi bor. Kraskasi yo'q deb aytilib sotiladi. Endi aytilmaydi, u pitnoni aytmaydilar. Oddiy odamlarimiz ana liderdan 100 dollar, 200 dollar arzon oldim deb turib, 100 dollar, 200 dollarga qaraydiganlar bor, bemalol shunaqa mashinalarimdan olib ketaversinlar. Farqini bilsin degan maqsad edi-ku. Aka, bitta narsa aytaymi? Meni mashinalarim bozorda ham bor, indeksda ham bor, 5 ta salonda bor. Men faqat liderda o'zim o'tiraman. Qolganda o'zim o'tirmayman, qolganda o'zim reklamaga ham chiqmayman. Goh-gohida lider 2 ga borib qolaman, hokimiyat ro'parasiga. O'sha yerga faqat borib bir nima qilmasam, o'tirmasam bir pasil. Lekin mana bu yerdagi mashinalarim uchun javob beraman men 100%. Damas avtomashinasini bir narxini aytib o'taylik, ha, mushukcham. Qayerga ketyapsan? Damazimizga keldik. Damaz avtomashinamiz naqd pulga bo'ladigan bo'lsa, aziz yurtdoshlar, sizlar uchun 8300 deb o'tirmaymiz. Video chiqara olmay qoldi ko'pchiligi meni videolarimdan keyin, ha? Yo, duxi yetmay qoldimi deyman-da? 8000 dollardan deb chiqarmoqchi bo'lsalar, o'zim olaman, olib kelaversin, chiqarib ham o'tirmasinlar. 8000. Mendan keyin chiqara olmaydilar video. 8150 dollardan damas, rasprodaja. 8150 dollardan olib ketsinlar. Mana aziz obunachilar. Bosh to'lovi 2550 dollar bilan. Bosh to'lovi. Oylik to'lovi 3 440 000 so'mdan. Mana endi. 8150 dollarga naqd pulga olib ketsinlar. Bemalol. Nechta qo'yamiz aka bundan endi? Damazdanmi? 10 ta naqd pulga qo'yaman. Bu ham 4 kunga. Bu ham 4 kunga. 10 dona. Avtokreditga 2.5 ming dollar bilan olib ketsinlar. Mana akalar. Oylik to'lovi 3 440 000 so'mni tashkil qiladi. Aka, hozir mana shu bolani cho'g'liganiga nima esimga tushib qoldi. Narga avtosalonlarda bir media qilyapman deydingiz. Bu ishlar. Hozir boramiz, bir syomka qilamiz. Ular haqida ham dam olaman, mazza qilib, dam oladigan joy qilyapman. Uni yurtdoshlar uchun ham endi bor-ku aka. Ovozi bor haqiqiy san'atkor. San'atni sevadigan, haqiqiy san'at uchun o'zini fido qilgan insonlar bor, lekin padeshkasi yo'q. To'g'ri lekin. Lekin puli yo'q. Mablag'lari bilan. Ha, bu zamon shunaqa, bu dunyomiz shunaqa bo'lib qoldi, puling bo'lsa, seni nima deydi? Mana unaqa qilishadi, puling bo'lmasa, hurmat izzat aslida unaqa bo'lish kerak emas. Ochiqcha gap, men o'sha velikda yurgan vaqtim ham odamlar meni hurmat qilgan Rahmonjon deb, Xorazmda mana ko'pchilik insonlar biladi, meni bunday pul mol dunyom yo'q edi. O'sha ham yaxshi ko'rardi. Surxondaryoda ham mana ko'pchilik tanishadi, Toshkentda ham mana ancha yil yashaganman. O'sha uchun mediamni haqiqiy san'atkor ovozi bor. Ularda tayyorlayman, tahlilmanda. Keyin manaman degan qo'shiqchilar bilan qo'yaman, boy qo'shiqchilar bilan qo'yaman. Qani jonli ijroda kerak bo'lsa 5000 dollardan 20000 dollargacha qo'yaman. Haqiqiy talanti borlarni chiqaramiz. Nima deding bolam? Qo'yamiz, ha, adimmading qo'yamiz, ha, ovozi borlarni. Hech qanaqa itdan nima bo'lmaydi deganda. Xalq ichida ko'p. Xalq ichida ko'p. Ko'p, ha, bolam? To'g'rimi? Qizlar, bolalar farqi yo'q, yosh chegaralanmagan, kelaverasizlar. Shunday. Haqiqiy ovozi bor. E'lon qilamiz-a bu, hozir bas lekin. Ha, 2 kundan keyin kelaversinlar, 13-chi chisodan kelaversinlar, xudo xolasa.
Bosamiz gazini. Haqiqiy qiziq ana vayinchilar, qiziqchilar kelsin, ovozi borlar kelsin, gitarist bo'lganlar kelsin, barabanchilar kelsin. Beatboxerlar ham kelaversin. Ovozda muzika chiqaradi shunaqa. Mayli, ovozda muzika chiqaradiganlar ham kelsin, ionikachilar ham kelsin, doirachilar ham kelsin. San'ati bor odam kelsin. San'ati bor odamlar kelsin. Blogerlarchi. Blogerlar ham kelaversin. Joyimizni bir ko'rsamiz, bir kayf maza qilsinlar odamlar. Endi faqat nima deydi, yurtdoshlar uchun harakat qilamiz. Ishlab chiqarishlar qilaman, fabrikalar qilamiz, xudo xolasa. To'g'ri emasmi? Sexlar, skladlar qilamiz, xudo xolasa. Ajoyib ishlar olib boramiz. Cobalt avtomashinamizga keldi. Bir yoqib yuboray, bir yondirib yuboraylik. Bir achchig'i keldi akani. Bu avtomashinamizda. Kel olaman yerda tur. Ninichkam. Xo'p, bosh to'lovini 3,5 ming demaymiz. 3400 ham demaymiz. 3300 ham demayman. 3250 ham demayman. Turinglar. Hali ko'p davomi. 3200 ham demayman. 3100 ham demayman. Bo'lsa yurtdoshlarga bo'lsin. Mana ular uchun ozgina kerilib gapirishim mumkin. Narxini ham avtokreditni foizi yonib yotibdi. Ilojimiz yo'q. 80 ta xodimim bor. Ba'zilaridan foyda qilsam, ba'zilarini o'zini narxiga qo'yib, ozgina ko'nglimga nima beraman? Dalda beraman. Hech bo'lmasa, mashinalarda bir ikki uchtasini o'zini narxiga qo'yib yordam beryapsan-ku, deb turib taskin beraman. Lekin baribir u ham ko'nglimni choh qila olmaydi. Ochiqcha gap. Qo'limdan kelguncha harakat qilaman, aziz yurtdoshlar. Xo'p, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasizlar. Sizlarning fikrlaringiz men uchun juda ham muhim. Ehsonga qaysi viloyatlarga boraylik? Vodiygami yo Surxondaryo, Qashqadaryogami? Sizlar kommentariyada chiroyli fikrlaringizni bildirasizlar. Qayerga desalaring, 300 million, 400 million olib shu viloyatga ketaman. Bir imkoniyat kamroq insonlarga qo'limdan kelguncha yordam beraman. Sizlar podeshga qilsalaring bo'ldi. Ba'zilar aytibdi, ehsonni ko'rsatib qilmaydi, maqtanmaydi deb turibdi, lekin qorakalarimiz aytgan, xolasang ko'rsatib qil, xolasang yoshirin chiqil. Biz ko'rsatib qilyapmiz-ku, o'shunaqa ko'zi ko'r, qalbi ko'r, shunaqa ehson nimaligini tushunmay faqat gap, negativchilar ham bor ekan aka. Ehsondan negativchilarni men umrimda birinchi marta eshitishim, shu internet olamiga kirib ehson tarqatganingda bir ikki uchta negativchilarni ko'rdim men. Alloh insof bersin shularga. Bor unaqalar. Xo'p, shu ehsonni tarqatmasak nima qilardi? Shuncha odamni xursand qilyapmiz. Shuncha odamni qo'limizga kelguncha yordam beryapmiz. Ochiqcha gap. Mayli, omadini bersin. Lekin avtokreditchilarga maslahatim, meni ehsonimni gapirib chiqish ularga emas. Meni gapirib chiqadigan odamlarga emas, meni gapirib chiqish. Hamma o'zi uchun o'zi. Hamma o'zi uchun javob beradi. Qo'lingdan kelsa, sen ham chiq, bor. O'rnak bo'l boshqalarga. Bor kambag'allarni xabarini olmaylar. O'zini ko'rsatmasang ham uyini ko'rsat borda. Borda o'zini o'sha joyini, boshqasini qara, qo'lingdan kelguncha yordam ber, uyini qurib ber, boshqa qilgin. Xullas mayli, ularga ham insof bersin. Lekin meni gapirishga foydasi yo'q. Xo'p. 3100 ham demaymiz. Kesinlar, xalq maza qilsin. $3,050 bilan olib ketaverasizlar. Cobaltimiz. Mashinada naqd pulga. Naqdga. Hop. $13,000 demayman. $12,900 olib ketaverasizsan. Naqd pulga. $12,900. Avtomat. Avtomat full. 20 dona qo'ydim. 20 ta. 20 dona. 15-chi iyun negacha? Negacha? 4 kun ekan. Ha. $3,050 bilan oylik to'lovi 5,300,000 so'mda tashkil qiladi. Oylik to'lovi, kelaman. Xalq maza qilsin.
Endi esa do'stlar, mediaga boramizda, mediamizda nima gap so'zligini bir kayfiyatlaringni ko'taramiz, bir maza qilib. Ketdik. Sizlarni zektirmayman. Vabshe katta, xudo xolasa. Mana hozir ko'rdik, Rahmon akami. Yodgorjon, Mirzajonov bilan birgalikda, mana xudo xolasa, inshaalloh, xudo xolasa proyektlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Gap bo'lish mumkin emas. Zo'r. Aka, prosta bir keling, bir ko'ring, bir maslahatingizni bering deb do'stim bo'lganligi uchun, akam bo'lganligi uchun chaqirgandim. Biroz yo'q demasdan keldingiz. Aka, tanijoningiz sog' bo'lsin. Rahmat aka. Rahmat aka. Tayyorgarchilik yo'q. Mana ko'rib turibsizlar, ikkalamiz ham shu uydan ki to'g'ri chiqib keladigan nimada turibmiz, aziz yurtdoshlar. Lekin planlarimiz juda ham zo'r. Bu ham yurtdoshlar xalqimiz uchun juda ham chiroyli bo'ladi, xudo xolasa. Omad, omad. Aka, sujetga yorvaribsiz lekin mana bu yerda. Endi mana bu yoqlarda aka bemalol Zelyoniy zonani ko'rdingiz, ha? Zelyoniy zonani yo'q deysizmi, birov? Aka, misol uchun qarang, mana Mamutlarda misol uchun Mamutda o'sha videoshi bilan Mamutda ishtirok etayotgan anaqani olsangiz ham bo'laveradigan joylar. Buni xohlagan joyimizga olib qo'yaveramiz. Xohlasak bu yerga qo'yamiz. Xohlasak bu yerga olib qo'yaveramiz xohlagan joyimizga. Absurdlikni ketadiki, misol uchun siz bu proyektga nimaga qatnashyapsiz? Siz nima qilmoqchisiz? Xohlasak aka, masalan, mana uni polni suramiz. Polni zal qilib ochib yuboramiz. Tushuntiribsizmi? Stol stul qo'yib ham berib bemalol nima qilaveramiz? Zakunni. Aka, o'zingiz tug'ilgan kunlaringiz ham zo'r o'tib ketaver aka. Cho'tki. Dekoratsiyalar zo'r xususlik. Har bitta dekoratsiya o'zini fakturasi bor-da. Shunday. И, короче, ana odamlar zerikib qolmaydi-da, уже har xil образный qilganingiz. O'shani didiga qarab turib. Didiga qarab. Masalan, mana bu yerda yoqadigan odam mana bunda o'tirchadi, bemalol mana bunda. Bunda mana hamma narsasi bor, chiroyli qilib qo'yibmiz. Bu yerda alohida bitta odam podkast qiladi o'tirib. Bu zonada alohida bitta odam podkast qiladi. Mana bularni polni yonadi. Ana hozir diskotechning nimalarini yoqib ko'rsatdingizmi nimalarni? Galavalarni? Yo'q. Galavalarni yoqing, hozir ko'rasiz aka. Bular mana polni yonadi. Egapi. Zo'r aka. Juda ham chiroyli. Yaxshi chiqdimi? Zo'r chiqdi. Mana buni nima yasatdingizmi? Bu ana yasatdim, buni 3 marta yasatdim aka mana shuni. Bo'ldi, mana shunday tursa, mana galavani ishlatamiz endi. Ishga tushdi bular o'sha. Disketeka, polni disketeka ichini bo'ladi bu. Xohlasa, haliga nima deydi? Mini klub qilib, haliga klipga ham, chiroyliroqsa bo'ladi mana shu yerda o'ziga. Bular shuni сразу orqaga olinadi. Zo'r. Tushuntirsizmi? Yo, o'tiradigan joy, stol kursilar bor. Bemalol. Buni hammasini paplan qilinibdi. Chiroqlarda ham zo'r anaqa qilingan, aka, pavum. Ular yoqaymi, yoqmi? Yo, yoni shart emas, yo. Mana bularni ko'rsin, ko'raylik. Zo'r, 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 zo'r aka. Hozir barabanchimiz kelyapti. Bitta musiqa chalib ko'rsataman, bir ko'rasiz o'zingiz. Gapi. Aka zo'r. Musiqant ham, aka qo'shiq aytadigan odam ham, mana shular bilan agar bitta qo'shig'ini aytib, haliga qisqa joyini qo'yib yuborsa, atmosfera chiroyli. Atmosfera zo'r. Zo'r xona, gitaralar tiqib zo'r xizam. Ashildar. Ular ishlaydi polni, shuni olib, polni tiqib turib ishlataveradi. Uni yana bittasi bor edi, ha? Akustikasi bor, elektronik. Yana bittasi bor edi-ku. Uchta gitara bor. Uchta, ha? Uchta akustik, ikkita elektronik. Amerikanskiy gitara. Zo'r. Bitta organ qo'yish kerak ekan. Bitta organ, klavish. Pianinami? Ha. Shuni aytdim, o'zi bitta pianino kerak. Kerak. Gitara bor, baraban bor. Doirani zakaz qilib qo'yibman. Doirani eng yomonini, zo'rini uni bir 2 kunda qilib beraman dedi. Bir hafta suroq oldi, 2 kun qoldi. Ishlab turibdi. Klavishda takoy oq qo'shilgan, mana bunga moslab turib bitta qo'yish kerak ekan yoniga borki. Bunga? Ha. Yo, oq yo qizil. Eli oq, eli qizil da. Oq ham qizil ham shu. Oq ochadi lekin. Shunday. Oq Yamaha magazinida ham turibdi. Tak, 7 million turibdi. Pianinoga o'sha katta takoy uzun, lekin elektronik. Mana uni nimaligi ham bordi-ku bunday. Gulligi bor edi-ku mana buni. Svetmi? Svetda, ha.
Az barabancılar geliyordu. Kunu şuna kadar çıralıydı mı çaldık ya ki? Ne? Başı.